Bismillahirrahmanirrahim. 9. mavzumuz tortuşuş kuchlari. Butun olam tortuşuş qonuni, gravitatsiya, maydon, og'irlik kuchi, og'irlik, kosmik tezliklar. Mana shu mavzu 5-ta. Endi bu o'zi 1-chi sinfda beriladigan savol, ha? Buni bilmaydigan odam yo'q. Nima tushayotgan? Shunday? Nima tushadi? Yer tortadi, bilamiz. Boshqa narsalar ham shunday. Endi. Demak, juda qadimdan odamlar mana shu planetalarning harakatlari, yerning harakati, quyosh sistemasi, mana shularni o'rganishga qiziqib kelgan. Dastlab geotsentrik nazariya ilgari suriladi, qadimgi Gretsiyada. Aristotel yana aytadiki, yer olamni markazida turadi, uni atrofida quyosh boshqa planetalar aylanadi deydi. Bu xato nazariya. Keyinchalik geliocentrik, geo degani yer, gelio quyosh. Geli ham shu quyoshdan olingan nom. Geliocentrik nazariyani demak ilgari suradi. Ana shu Tycho Brahe'da mana shularni o'rgangan, o'sha planetalarning harakatlari qandaydir bir qonuniyatga bo'ysunadimi, shularni o'rgangan. Keyinchalik Kepler o'sha Kopernikni geliocentrik nazariyasini olib o'rganib, mana shu planetalarning harakatlarida qonuniyat borligini topadi. Bu qonuniyatdan o'zi oxirgi yillarda savollar ancha tushdi, shuning uchun formulasini ham hozir ko'ramiz, keltirib chiqaramiz, xudo xolasa. Umuman olganda keyin Newton 23 yoshida mana shu o'zigacha bo'lgan o'sha Tycho Brahe'larni, Kopernikni, Keplerlarni qonunlarini hammalarini umumlashtirib dinamikaning asosiy qonunlarini yozadi. Ya'ni o'zigacha bo'lgan qonunlarni tartibga soladi, xato teorlarni. Lekin o'sha paytda hali yer va quyosh oy orasidagi masofa aniq emas edi. Shuning uchun keyinchalik, ya'ni 9 yildan keyin bu qonunlarni, ya'ni butun olam tortish qonundan boshlab beradi o'zida. Va eng asosiy qilgan ishi Newton aytadiki, tarkibidan qat'iy nazar barcha jismlar tortishadi deydi. Mana yer bizni tortadi. Ha? Demak, biz ham bir-birimizni tortamiz. Xo'sh, nima uchun yer bir narsani tortganini mana sezamiz? Tortdi, ha? Lekin nima uchun buni masalan do'stga tortganini sezmaymiz? Tortish kuchi kichik. Juda kichik. Qanchaligini o'z ko'ramiz. Demak, butun olam tortish qonunida nima deydi? Birinchi demak formulamiz butun olam tortish kuchi. Newton aytadiki, jismlar o'rasidagi o'zaro ta'sir kuchi deydi, jismlarning massalarining ko'paytmasiga to'g'ri proporsional, ular markazlari orasidagi masofaning kvadratiga teskari proporsional deydi. Demak, massa qancha katta bo'lsa, shuncha katta kuch bilan nima qilar ekan? Tortishar ekan va orasidagi masofa qanchalik kichik bo'lsa shuncha katta kuch bilan tortishar ekan. Endi masalan mana planeta R radiusli planeta. Mana shu yerda turgan bo'lsa odam. Endi ular orasidagi masofa deganda nima tushuniladi? Ularning radius markazlari orasida, ya'ni og'irlik markazidan boshlab olinadi. Masalan, yerning radiusi yer desak shuni 6400 km taxminan 6370 6400 deb olamiz. Demak, biz yerning ustida turgan bo'lsak, hozir bizani oramizdagi masofa mana shunchaga teng. 6400 km'ga teng deb olamiz. Ey yashanglar yigitlar. Bo'ldimi? Kelinglar, biz endi boshladik mavzuni. Demak, nima deyapti Newton? Jismlar orasidagi qaysi jismlar? Farqi yo'q. Jism bo'lsa bo'ldi. Materiyada nimalar bor? Moddalar bor, jismlar bor. Mana shu jismlar, uni tarkibi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar oltindanmi, kumushdanmi, vodoroddanmi, geliydanmi farqi yo'q. Nima bo'lishidan qat'iy nazar mana shu kuch bilan tortishadi deyapti.
Ha? Bu kuş demek masalarını ko'paytmasga doğru orasındaki masofanın kvadratiki teskari proporsional. Lekin orasındaki masofa deganda nima olinar ekan? Radius olinar. Radius olinar. Endi agar biz tashqarida bo'lsa-chi, juda bir sezilarli darajada qandaydir hash masofaga chiqsak, unda mana shu masofaning hammasi demak olinadi. Ya'ni mana bu yerda tortish kuchi F bo'lsa, bu yerda tortish kuchi boshqacha bo'lar. Ya'ni hash balandligida tortish kuchi kamayar ekan, ha? Demak, hash balandligida tortish kuchi nima bo'lar ekan? G M1 M2 taqsim R plus H'nin kvadratı. Demek kança balanga çıkıp gitsek, çünkü tortuş küçüğünü baklar eken, kamayar eken. Kamayar eken. Demek J bize de demek eken, gravitasiya doimisi, kollarızı da belirledi. 6 buta 67, yok ki 20 taksım 3. Kupaytırlığa 10 derecesi minus 11. Birligini çıkaramız. Demek paska kilogram kvadrat çıkadı. Yukarıda Newton kupaytırılgan metr kvadrat bo'ladi. Mana şu gravitasiya doimisi. Bunu Henry Cavendish degan olim aniqlagan. O'zi uni ham ko'ramiz, xudo xohlasa. M va M2 lar demak jismlarning massalari, R orasidagi masofa, aniqrog'i massa markazlari orasidagi masofa. Bizning massa markazimiz qayerda bo'lsa, o'sha yerdan boshlab hisoblab ketilar. F demak tortish kuchi. Mana bu demak balandlikda tortish kuchi. Ana endi bu kuch, ya'ni butun olam tortish kuchi. Nimaga butun olam deyapti? Chunki butun olamdagi materiyadagi tarkibidan qat'iy nazar barcha jismlar nima qiladi deyapti? Shu kuch bilan tortishadi, hatto ikkita zarracha bo'lsa ham. Bu tortishish kuchlariga kiradi. Ha? Tortishish, elastiklik, kuchli va kuchlisiz o'zaro ta'sirlar bor edi, ha? Elastiklik ya'ni elektromagnit. Mana shularni tortishga kiradi, gravitatsion kuchlar deb aytiladi. Endi mana ikkita holatda F ni yozib nisbatlarini olsak, mana hash balandlikda butun olam tortish kuchi sayyora sirtidagi nisbatdan kichik ekanligi ko'rinib turadi. To'g'rimi? Onu yazarsak. Demek kança tepeye çıkıp gidiverse şunu çakamayar. Yani kayırda mesela yer bizi tortmayın deyse. Ne deyimiz? Kança balanlıkta çıksak yer bizi tortmayın. 400 kilometre. Çeksiz. Bana bu kaç on çeksiz diye intilse bunu makladı? Nolga intilen. Demek olamda yaşayabımız mı? Tortuş kuşları var. Demek yıldızla bizge tasar kılı yaptı mı? Tort yaptı mı? Tort yaptı. Yer hem, boş kıyam. Haması birbirini tort tutturur. Tort tutursa, bana yer oyunu tortsa, o oy yerini tortsa ne ekil? Yopuşuk olmayıdı birbirine. Desen iki katta bir desen. Tünayım. Yok, Muğuz'a da, Muğuz'a da nasıl paketti. Ha? Burası da kim nasıl paketti? Ne oldu katta yok da, itarış kuşu yok da, fakat tortuş da bu kuş. Bana yerem oyunu tortadı, oyam yerini tortadı. Hoş. Haa. Newton'un üçüncü konumuna göre, bana aylanı yaptı, bana yer. Onun etrafı da oy. Aylanı yaptı, ha? Bana şu aylanı yaptıken de neması var bunun? Tizliği var. Bana bu orasındaki masofa, orbita radiusi deyiladi. Ya'ni yer va quyosh orasidagi masofa olinadi. Orbitani, orbita bo'ylab aylanyapti. Mana bu 340 ming kilometrdan 405 ming kilometrgacha. Masalangizda necha deydi? Masalan 384 ming desa, o'shani olasiz. Shu oraliqda bo'ladi. Oyning 28 ta manzili bor. Doim bir xil masofada turmaydi. Demak, bu yerda tezlanish paydo bo'ladi. Ya'ni a barobar v kvadrat taqsim r tezlanish paydo bo'ladi. Demak, buni markazga qarab tortayotgan kuch qaysi ekan? Butun olam tortishish kuchi. Oyni, ya'ni bu yerda markazga intilma kuch qaysi desa, mana shu holatda masalan. Butun olam tortishish kuchi deymiz. A markazdan qochma kuch M A. Mana shu ikkalasi teng. Shuning uchun ham
Nima bo'lar ekan bu? Oy kelib yerga yopishib qolmaydi. Itarish kuchi yo'q. Tortishish kuchi bor. Agar oy birdan to'xtasa, chi? Aylanmasa chi? Nima bo'ladi? Ana endi yer tortib oladi. O'zingiz tortib oladi. Endi qaranglar, mana demak, oy bilan yer orasida yoki umuman yer bilan biron jism orasida yozsak, mana bu kuchni. Mana bunday yozamiz. Gamma m m taqsim r kvadrat deb yozamiz. Nimaga? Chunki yerning massasi juda kattada bo'ladigan nisbatan. Shuning uchun bittasi katta m bilan yoziladi. Endi masalan, yer bir jismni tortayapti-da, masalan, oyni tortayapti. Oyni massasi yerdan juda kichik. Ha? Juda kichik. Endi yer oyni F kuch bilan tortsa, oy ham yerni tortadimi? Tortadi u ham. Endi u tortayotgan kuch qanday? Bunga tengmi, kichikmi, kattami desa. Ya'ni yer oyni katta kuch bilan tortadimi, oy yer nima desa? Ha? Nimaga bog'liq? Massa va radiusga bog'liq. Yana. Nima deymiz, Jumanov? Oy nazar, shunaqa savol bersa, nima deysizlar? Narzlar aytmaganlar deysiz. Ha. Bular teng. Teng. Yerni oy qanday kuch bilan tortsa, oy ham yerni shuncha kuch bilan tortadi. Mani yer qancha kuch bilan tortsa, men ham yerni shuncha kuch bilan tortaman. Bu kuchlarni miqdori teng. Bir xil. Endi qarang. Boshqa savol. Quyosh bilan yer tortishyapti. 150 million kilometr masofada. Mana bu holatda oy tashqarida. Lekin ikkinchi holatda oy bularning orasiga kirgan. Qaysi holatda tortish kuchi katta deydi endi? Tushundingizmi? Ya'ni orasida boshqa bir katta jism kirsa, mana shu holatda qanday farq qiladi deydi. Mana shunga nima deysizlar endi? Bismillah. Savol tushundingizlar? Birinchi holatda quyosh bilan yerni orasida oy yo'q. Ikkinchi holatda orasida oy bor. Mana shu orasiga oy kirib qolgan paytda parad bo'ladi, hammasi bitta to'rtchiqda turibdi. Mana shu holatda yer bilan quyoshni orasidagi tortish kuchi qanday o'zgaradi? O'zgarmasa nima uchun o'zgarmaydi? O'zgarsa nima uchun o'zgaradi? Isbotlang. Oy Nazarov o'ylang. Ha, oy Nazarov. Nima deymiz? Savol tushdi, tasavvur qiling sizga, nima deymiz? Qalqamayadimi, ko'payadimi? Isbot. Qarang, buni orasida masofa bormi, yo'qmi, biron jism bormi, yo'qmi, bunga bog'liq emas tortish kuchi. Mana men oy nazarov bilan tortishyapman. Mana bunday tortishyapman. Mana oramda sizlar bor. Farqi yo'q uni, baribir tortishaveramiz o'shanday. Tushundingizmi? Endi bu tortishuvni kim amalga oshiryapti? Qaysi zarrachalar yordamida amalga oshirilyapti? Buni amalga oshiradigan narsani biz gravitatsion maydon deymiz. Gravitatsion maydon biz biladigan mana bu moddalardan tuzilgan emas. Mana davriy sistemadagi elementlarning birortasidan tuzilgan emas. Ya'ni u modda emas. Ya'ni materiya faqat moddadan iborat emas. Materiyani yana qanaqa ko'rinishi bor ekan? Maydon ko'rinishi bor. U nimadan tuzilgan unda? Hozircha olimlar taxmin qilyapti,
gravitonlardan tuzilgan bo'lsa kerak. Hech kim ko'rgan yo'q lekin. Taxmin qilyaptilar. Shunaqa bo'lsa kerak. Topdikmi? Yo'q, topganimiz yo'q o'sha. Topsak keyin aytamiz. Ana shu gravitatsion maydon. Demak, ikkita jism tortishyapti. Yer bilan oymi, parta bilan stulmi, asfalt bilan stalman farqi yo'q. Ikkita jism tortishyaptimi materiyada? Bu jismlarning o'zaro ta'sirini amalga oshirish uchun har bitta jism o'zini atrofida nima paydo qilar ekan? Gravitatsion maydon paydo qiladi. Sizni o'zingizni atrofingizda gravitatsion maydoningiz bor, mana o'zimni atrofimda gravitatsion maydonim bor. Xo'sh, bu maydon qayergacha? Qayergacha? Masalan, mana gravitatsion maydonim qayergacha? Cheksiz. Chunki aytdik-ku, cheksizgacha ta'sir qiladi, uni chegarasi yo'q uni. Endi cheksiz degan narsa yo'q aslida o'zi. Materiyan chegarasi bor. Cheksiz deymiz, shuni tasavvur qilamiz. Demak, ana o'sha bilan nima qiladi? Tortishadi. Endi e'tibor bersangizlar, gravitatsion kuch massaga proporsional ekan. Demak, massasi katta bo'lsa, katta kuch bilan tortishadi. Demak, massa inertligi deysizlarmi? Ya'ni qancha massasi katta bo'lsa, shuncha tinch holatini yoki to'g'risi tez harakatini saqlash qobiliyati bor edi. Yana massada bitta xususiyat bor ekan, gravitatsiya. Qancha massa katta bo'lsa, shuncha katta tortish qobiliyati bor ekan. Endi sizdan so'raydi. Inert massa bilan gravitatsion massani farqi bormi deydi? Hakim, nima deymiz? Farqi yo'q. Bir xil narsa ikkalasi. Ikkalasi bitta narsa. Kim bu? Newton. Newton. Ne var ki? Kanet top ya. Yani boşuyla olma. Ha, olmana boşuyla şu şey yaptı. Kallası işle yaptı gitti. Bana şu formüle çıkıp geliyor. Ha? Ha, demek. Ya Rostan ama şuna kabul edin. Bize kere bilme. Newton bile ben uçuraşma gelmem. Şuna kadar ayıtladım. Bana bu şengi iş ona ben. Boşuyla olma çıkken de uyla gendim. Ne düştü? Hani farosatlı bora, farosatlı bora gendim. Nima uchun tushdi? Nima uchun tushdi olma? Nima uchun tushdi olma? Ha, yer tortgani uchun tushdi. Tortmasa tushmasdi. Demak, yer tortar ekan degan g'oya kelib qolgan keyin. Endi, endi qayoqqa yo'nalgan bu? Moddiy nuqtalardan o'tuvchi chiziq bo'ylab deyapti. Men Orziyev tortayotgan bo'lsa, mana mandan Orziyevga tomon, Orziyevdan manga tomon yo'naldi. Bir-biriga tomon. Simlar tomon yo'nalgan. Mana olmani yer tortayotgan bo'lsa, ana kuchlarning yo'nalishi, miqdori teng yo'nalishi qarama-qarshi. Ana endi Genri Cavendish nima ish qilgan? Ikkita katta tosh olgan mana 158 kg'lik qo'rg'oshin toshlar. Va ikkita kichkina massali toshlar 730 g'lik ikkita toshchalar mana bu taroziga osilgan, buralma taroziga. Ana endi mana bu katta toshlar juda katta bo'lgani uchun mana bu kichkinani tortishi seziladi-da. Tortadi-da bu tarozi buraladi. Tarozini buralganidan bilamiz. Qancha ko'p buralsa, demak shuncha katta kuch bilan tortishyapti. Mana shuni qilib ko'rganda kattaroq massa qo'ysa ko'proq tortilgan, yaqinroq bo'lsa yanada ko'proq tortilgan va shundan Genri Cavendish xulosa qilib aytadiki, agar deydi mana shu toshlarning massalari 1 kilogramdan bo'lsa, orasidagi masofa 1 metr bo'lsa, ular 6.67 10 darajasi minus 11 Newton bilan tortishadi deydi. Demak, ikkita jism olamiz. Mana bitta jism, mana bu ikkinchi jism. 1 kilogramdan deylik, orasini 1 metr deylik. Mana shu ikkalasi qancha kuch bilan tortishyapti desa, nima deymiz? 6.66 10 darajasi minus 11 Newton bilan tortishyapti deymiz. Ana yoki 20 taqsim 3 10 darajasi minus 11 Newton bilan bular tortishyapti. Bu endi juda kichkina kuchda. Ha, 10 darajasi minus 11 ni tasavvur qila olasizlar. Juda kichik kuch. Demak, sezishimiz qiyin. Sezishimiz uchun nima bo'lish kerak ekan? Hech bo'lmaganda bu jismlarning bittasini massasi juda katta bo'lishi kerak. Mana yerni tortganini sezamiz ana. Tort. Ha? Nima uchun juda katta yer nimasiz? Shunga nisbatan sezdik degan.
Ana shu mana gravitatsiya kuchi. Demak, bir-biriga ham tortiladi jismlar mana uni aytdik. Сила, с которой Земля притягивает тела, находящиеся на ее поверхности, не везде одинакова. Демак, мана берге биз 1 килограммлик тош койганимизда, буни тагида пружина бор. Тошни ер тортди, а? Бутун олам тортиш кучи билан тортди ва bu toş mana bunu tagidagi purjinani sıktı. Sıktı. Ha? Va mana bu yerdagi strelka buraldı. Ana shundan bildik mana bu toş 1 kilogram ekan. Endi şu tarozini qayerga qo'ysak ham yerda baribir 1 kilogram bo'ladimi? Ha? Мы знаем, что Земля не идеальная сфера, на которой все точки равно удалены от центра. Земля имеет форму эллипсоида, сферы, сплюснутой у полюсов. Такую форму она приобрела, вероятно, в результате вращения в процессе своего образования. Добавляя одинаковые грузы и таким образом увеличивая силу, действующую на пружину динамометра, мы отмечаем все большее удлинение этой пружины. Меры силы, приложенной к пружине, может служить удлинение пружины динамометра. Чем больше приложена сила, тем больше и удлинение. Следовательно, удлинение пружины пропорционально приложенной силе. Demak, ana shu narsa og'irlik kuchi ekan, ya'ni jismni yerga tortadigan kuch. Demak, u qaysi tomonga yo'nalgan bo'ladi endi? Markazga yo'nalgan bo'ladi. Og'irlik kuchi konservativ kuch. Lekin bu haqida burun gaplashmaymiz, chunki konservativ kuch degani bu bajarilgan ishi yo'lning shakliga bog'liq bo'lmagan kuch. Buni 12-chi mavzuda, ish mavzusida ko'ramiz, xudo xohlasa. Demak, ana bu og'irlik kuchi, yani jismni yerga tortuvchi kuch. Chunki jismni yerga tortganda qarshilik bo'lmaganda u g bilan tushadi tezlanishi. Natijaviy kuch mana boshqa kuchlar bo'lmaganda ma ga teng bo'lishi kerak dedik. A si buni g ga teng bo'ladi. Shu uchun og'irlik kuchi nima bo'lar ekan? M g bo'ladi yerda. Demak F og'irlik nimaga teng ekan? M g ga teng yerda. Endi shu M g butun olam tortish kuchiga tengmi? O'sha gapku mana yerga jismni tortyapti, yer o'ziga va u jism ham yerni tortyapti. Baribir ikkalasi bitta narsami? Yo'q, bitta emas. Qachon bitta bo'ladi? Qachon yer aylanmasa? Chunki aylanganda tezlanish ham bordi. Tezlanish paydo bo'ladi. Demak, aylanmaydi deb tasavvur qilsak, o'sha paytda tenglashtirsak bo'ladi. Ana. Demak, m massali jismni yer tortayotgan bo'lsa, mana shu yerda bitta m massali jism turibdi deylik mana. Shuni yer tortayotgan bo'lsa F kuch bilan o'shanda mana shu MG ga teng bo'ladi. Agar aylanmayotgan bo'lsa mana M larni qisqartirsak, unda G nimaga teng bo'lib qoladi yerda? G M taqsim R kvadratga teng bo'ladi. Yerda. Agar yerda bo'lmasa-chi, masalan, mana bu yerda bo'lsa-chi o'sha M massali jism bu yerda turgan bo'lsa-chi, u paytda uni g'si ham boshqa xil bo'ladi. Ha? Unda mg h deymiz. H balandlikdagi g deymiz. Nimaga teng bo'ladi? G m in the r + h ning kvadrati bo'ladi.
Ana bir yana m var. Ana. Ana indi m laqs qaradı. Ana indi h balandlikdagi j kelib chiqadi bizada. 5-chi formulamiz j h deylik. Demak j m taqsim r plus h ning kvadrati bo'ladi. Qaysi kichik? İkincisi küçük. Demek ki h balandlikdagi j nima bo'ladi? Kichkina bo'ladi. Mesela sizga aytadi, yer radiusga teng balandlikka chiqsak yer sirtidan j nechi bo'ladi deydi. Nechi bo'ladi? Nechi metr tarsik kvadrat bo'ladi? Ana h r ga teng bo'lsa bu yerda 4 paydo bo'ladimi? Demak 2.5 bo'ladi. 4 marta kamayadi. Doğru? Yer radiusga chiqsak nechi marta kamayar ekan? 4 marta kamayadi chunki 2 yerning kvadrati 4 yer kvadrati. Ha? Yer diametriga teng balandlikka chiqsak 9 marta kamayadi. Bitta qo'shib olaveramiz da o'zinikini ham. Tushundingizmi? Mana shu demak, gravitatsion kuch. Mana shunday qilib jini chiqarib olsak bo'ladi. Endi markazga intilma tezlanishni chiqargan deb eslaringizda bo'lsa, agar ekvatorda bo'lsak, chiziqli tezlik 2 pi r taqsim t edi. Lekin mana bu yerda boshqa bir kenglikda bo'lsak, nima bo'lar edi? Kosinus paydo bo'lar edi, ha? Ana. Fi kenglikda bo'lsak, bu yerda radius endi katta r ko'paytirilgan kosinus fi bo'ladi. Bundan tezlikni chiqarib olamiz. Tezlanish chiqarmoqchi bo'lsak ham, radius va tezlikka mana shuni ketirib qo'yamiz proyeksiyalarni. Ha, bittadan kosinusla ketadi-da, tezlanishda ham kosinus paydo bo'ladi, tezlikda ham degandim, eslaringizda? Ana shu. Demak, mana tezlanish ham har xil bo'lar ekan, ha, yerni hamma joyda. Nima, j ni nima uchun har xilligi haqida gapirmoqchi biz hozir. Ana endi demak, yer o'z o'q atrofida aylanmasak bunaqa bo'ladi dedik mana do'stlar yozganimizda. Aylansa-chi? Aylansa endi nima bo'ladi? Butun ulan tortish kuchidan m a ni ayirishimizga to'g'ri keladi-da. Tezlanish paydo bo'lyapti-ku. M a ni o'rniga v kvadrat r qo'ydim. Tushundingizlar a ni formulasini. Fi kenglikda bo'lsa mana bu r bo'ladi yoki kosinus fi ligi bilan bo'ladi mana. Keltirib qo'ysak. Mana o'rniga keltirib qo'ysak, mana nima uchun j ni kichikligi kelib chiqdi bizaga? Ya'ni mana nima uchun ekvatorda j 9.78, nima uchun qutbda 9.81 yoki 9.83 desa? Nima qilamiz? Ana bu ayrilgani uchun a kosinus fi ayrilgani uchun mana bu j kichik bo'lib qolar ekan fi kenglikda. Tushundingizmi? Ekvatorda kelganda endi juda kichik bo'lib qoladi. Ana shu og'irlik kuchi. Eng kichik ekvatorda bo'ladi. Endi og'irlik. Nima degani og'irlik? Ha. Tayanch yoki osmaga ta'sir qilayotgan kuch. Mana qarang, men polni bosyapmanmi? 85 kilogramman. Nechi newton bilan bosyapman? 850 newton bilan. Demak, polga men kuch qo'ydim. Ana shu mana og'irligim. İpke osulsam ip taranglashadi mı? 850 newton bilan. Ana shu taranglik og'irlik. Endi og'irlik kuchi bilan og'irlikning nima farqi bor? Ikkalasi bitta narsami? Yo'q, bitta narsa emas. Og'irlik kuchi manga qo'yilgan. Mana og'irlik kuchim. A mana og'irligimchi? Tayanchga qo'yilgan yoki osmaga qo'yilgan ipga osilsa. Tushundingizmi? Boshqa jismlarga qo'yilgan bu. Og'irlik degani vazn. Mana, qaranglar, og'irlik kuchi mana markaziga qo'yilgan jismni og'irlik markaziga. Mana. Bu yerda tursa. A og'irlikchi mana jism qayerga qo'yilgan? Tayanchga qo'yilgan. Tayanchni qanday kuch bilan bosyapti yoki ipga qancha kuch beryapti, ha? Osilganda. Ana shu uni og'irligi bo'ladi. Endi e'tibor beringlar. Og'irlik kuchi hamisha yerga yo'naladi. Mana qiya tekisida tursa ham yerga ketaveradi. Yerning markazi. Og'irlik sirtga perpendikulyar.
Mana bu yerda qaraylar mana. Sirtga perpendikular, yerga qarab kelmaydi u. Tushundingizmi? Kuchlarni yo'nalishini qo'yishda juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Demak, ko'prikda mana bunday chiqayotgan bo'lsak, og'irlik kuchi qayoqqa desa, ko'prikka perpendikular. Og'irlik, og'irlik kuchi yerga. Hamisha yerga. Tushundingizmi yo'nalishini? Endi yer sirtining berilgan nuqtasidagi og'irligi uni massasiga to'g'ri proporsional deyapti. Ya'ni, demak, men mana shunday turgan bo'lsam hozir polda, mana og'irlik kuchim qancha hozir? MG, shunday. Og'irligimchi? Yo'q, og'irligim ham MG. Ana, og'irlik kuchi qancha desa hozir 850 newton. Og'irlik qancha desa, u ham 850 newton. Ha, farqi nima bo'lmasa? Ha? Yo'q, farqi qarang nima? Og'irlik kuchi hamisha bir xil, o'zgarmaydi. Lekin og'irligim nol ham bo'lishi mumkin. Men bosmasligim ham mumkin. To'g'rimi? Mo'z bitta ipga osilsam, yerni bosmayman. Yoki men liftda turgan bo'lsam, liftni tros uzilib ketsa, xudo ko'rsatmasin. Polni bosamanmi? Bosmayman. Tushunyapsizmi? Og'irlik o'zgaradi. Ko'payishi mumkin, kamayishi mumkin, nol bo'lishi mumkin, mg bo'lishi mumkin, o'zgaradi. Demak, qachon nol bo'ladi? Tekis harakat qilsak nol bo'ladi. A nol bo'lsa, nol bo'ladimi? Yo'q, nol bo'lmaydi, mg bo'ladi. Nima bo'lsa, nol bo'ladi. Ha. Yo'q. U qachonki jism yerga tomon 9.8 metr tafsikvara tezlanishga harakat qilsa. Yoki butun olam tortish kuchi jismga va uning tayanchiga bir xil tezlanish bersa. Mana bu paytda jism vaznsiz bo'lib qoladi. Ya'ni faqat og'irlik kuchi bor-da. Bir xil tezlanish ketyapsiz. Mana, masalan, mana shu ikkita jism mana. Mana shu jism o'zi buni bosyaptimi? Bosyapti. Tashlavorsam-chi? Bosmaydi buni. Nima uchun bosmadi? Chunki yer bunga ham g tezlanish berdi, bunga ham g tezlanish berdi. Tushunyapsizmi? Endi mana og'irlikni bitta qoida bilan yozib qo'yamiz. Demak, og'irlik bur yozmayapti-ku, bur. Do'stlarni flomasterlik qilishimiz kerak. Demak, agar A teng 0 bo'lsa, og'irligimiz nima bo'lar ekan? mg bo'ladi. Endi qachondir og'irligimiz mg plus ma bo'ladi. Qachondir mg minus ma bo'ladi. Yoki ma minus mg bo'ladi. Mana shu holatlarni ko'rishimiz kerak. Ko'pchilik adashadi doim mana shu plus minusda. Juda oson yo'lni o'rgatganman o'tgan yilam, eslaringizda qolgan bo'lsa. Qanday eslab qolasan deganman bittasini. Ha? Ha, qarang. Yerni vazifasi bizni ushlab turish. Agar biz birdan tepaga tezlanish bilan harakat qilsak, yer nima deb o'ylaydi? Qochmoqchi deb o'ylaydi. Tortadi katta kuch bilan. Mana shundayda mg bilan tortib turadi. Ha? Mana tasavvur qiling. Qo'y boqib yuribsiz. Ha? Qo'chqor boqib yuribsiz, ip bilan bog'langan. Qo'chqor shu yeb turaversa, shu ipni ushlab turasiz-da bir xil kuch bilan. Birdan yudursa-chi qo'chqor? Tortasiz-da o'zingizga katta kuch bilan, ha? U ham shu qarang. Normalni tursangiz mg bilan tortib turadi.
birdan tepaga qarab yugursangiz qochib ketmoqchi deydi. MG plus MA bilan tortadi. Shu esda qoladimi? Bo'ldi, u yoq teskarisi. Demak, tepaga tezlanuvchan bo'lsa nima ekan? MG plus MA ekan. Tepaga tezlanuvchanda plus bo'lsa, sekinlanuvchanda minus. Tepaga tezlanuvchanda plus bo'lsa, pastga tezlanuvchanda minus. Pastga tezlanuvchanda minus bo'lsa, pastga sekinlanuvchanda plus. Tamam, bittasini ushlasangiz qolgan ketadi. Demak, tezlanish bilan yugursangiz qattiq tortadi. Sekinlashsangiz, ha, qaytib kelyapti deydi. Pastga tezlanuvchan kelsangiz kam tortadi, o'zi kelyapti deydi. Sekinlashsangiz yana qaytib ketmoqchi deydi. Tamam. Tezlanish qayoqqa yo'nalgan? E'tibor berasizlar. Masalan, aytadi, lift tepaga ketyapti, tezlanish pastga yo'nalgan deydi. Sekinlanuvchan harakat qilyapti. Ha? Ana shunga e'tibor berasizlar. Yoki nimada aytadi? Beruniyning gaplari bor ekan, dengiz va dengizlarni, okeanlarni suvlarini sferik bo'lishining sababini tushuntirib berganlar. Nima uchun turibdi? Yer tortgan uchunmi? Bo'lmasa turtilib ketadi. Demak, qarang, keyin qavariq ko'prik bor. Mana. Botiq ko'prik bor, mana bunaqasiga. Ha, qavariq ko'prikda demak, MG pastga, MI yuqoriga. To'g'rimi? Markazdan qochma. Demak, bu yerda og'irlik nimaga teng bo'ladi? MG minus MA. A bu yerdachi ikkalasi ham pastga. Shuning uchun bu yerda og'irlik nima bo'ladi? MG plus MA bo'ladi. Yoki ipga bir toshni bog'lab aylantirdik deydi. U ham xuddi shunday. Pastda MG plus MA eng katta, mana shu taranglik qayerda eng katta deydi, mana shu holatda bo'ladi aylanayotganda. Yoki matematik mayatlik deydi, bilamiz, ipga bog'langan sharchi. Mana muvozanat vaziyatdan o'tyapti deydi ana shu yer. Muvozanat. Muvozanat shu yerda turadi. Mana shu yerda taranglik eng katta, mana shuncha bo'ladi. Tepada nima bo'ladi endi? Shuna bo'ladimi? Yo'q. MA minus MG bo'ladi. Mana qavariq ko'prikda MG minus MA da, u yerda MA minus MG bo'ladi. Nima uchun? MG katta bo'lsa, bu yer bo'sh yerga tushib ketadi-ku. Tushundingizmi? Demak, vaznsiz degani nima? Vaznsiz. Vazni yo'q, og'irligi yo'q degani. Qachon bo'ladi bunaqa? Yo'q-da. Yo'q. Qayda og'irlik kuchi bo'lsa. Jismga faqat og'irlik kuchi ta'sir qilsa, boshqa kuchlar bo'lmasa, og'irlik kuchidan boshqa kuchlar ham bo'lsa, vazn paydo bo'ladi. Demak, jismning tayanch yoki osmonga ko'rsatadigan kuchi nolga teng bo'ladi. Endi bu og'irlik kuchi emas bu. Og'irlik nolga teng bo'ladi. Tushundingizmi? Og'irlik kuchi emas. Erkin tushayotganda vaznsiz bo'ladi. Hozir aytdim-a, ikkita jism tashlab yuborsa, lift uzilib ketsa, vaznsiz bo'ladi. Demak, jismni vaznsiz bo'lib qolishining sababi butun olamni tortish kuchi jismga va uning tayanchiga bir xil tezlanish beradi, hozir aytdim-a, lift uzilib ketganda. Buni tushuntirdim. Ya'ni faqat og'irlik kuchi ta'siri ostidagi harakat qilgan har qanday jism qanaqa holatda bo'lar ekan? Vaznsiz bo'ladi. Ya'ni og'irlik kuchi bo'lmasa emas, bo'lsa. Og'irlik kuchi bo'lsa, faqat og'irlik kuchi bo'lsa, u vaznsiz bo'ladi. Vaznsiz bo'ladi degani og'irlik kuchi bo'lmaydi emas, nima bo'lmaydi? Og'irligi bo'lmaydi. Ikkalasi boshqa-boshqa narsa, e'tibor beringlar. Ya'ni boshqa kuch ham bo'lsa, vazn bo'ladi. Endi og'irlik kuchi gravitatsion kuch. Tortish kuchi. Og'irlik elastiklik kuchi bu. Chunki nima bo'lyapti? Taranglik beryapti, bosim beryapti, shu narsa. Endi aytyapti, pruginal tarozi yordamida aniqlanishi lozim bo'lgan jismning og'irligi, agar tarozi bilan jism yerga nisbatan tinch tursa yoki to'g'ri chiziqli tekis harakat qilsa, yoki gorizontal tekislikda tekis tezlanuvchan yoki sekinlanuvchi harakat qilsa, uning og'irlik kuchiga teng bo'ladi. Nima degani? Qarang, men tarozi ustiga chiqdim. 85 kg ko'rsatdi. Endi tarozini mashinani kuzoviga qo'ydim. Mashina tezlanish bilan harakat qilyapti. 10 metr taxsib kvadratdan. Tarozi nechini ko'rsatadi? 85. O'shani ko'rsatadi. Liftda bo'lsam-chi endi o'zgaradi. Nima uchun? Vertikalida o'zgaradi. Gorizontalda emas. Tushundingizmi? Vertikalda o'zgaradi. Endi liftda
10 metr taqsim sekund kvadrat bilan taxminan tepaga sitlan uchun harakat qilayotgan bo'lsam, tarozi nimani ko'rsatadi? Nechta kilogramm deb ko'rsatadi? Shunday bo'ladimi tepaga sitlan uchun? Mana bu ham j ga teng bo'lsa, nima bo'lar ekan? 0. 0 ko'rsatadi. Bosmayman. Endi ko'prikning ustidan qanaqa tezlanish bilan o'tib ketsak, mashinaning sidenasini bosmaymiz. J bilan. Sezganmisizlar shunaqa biror marta? Ba'zan ko'prikdan o'tib ketishlaringizda yuraklar zappa qilib ketadi. Yuragingiz og'zi kelmay bo'lib qoladi, yer tortmay qo'yadi o'sha paytda sizni. Tortmay qo'yganday bo'ladi, mana bu nol bo'lib qoladi og'irlik. Bosmaysiz sidenani. Tushunasizlar? Demak, mana qavariq ko'prikda yoki botiq ko'prikda A0 bo'lsa, buni aytdik, erkin chiqsa ana endi demak, tepaga tezlanish bilan harakat qilsak, og'irligimiz oshar ekan, ha? Ya'ni tezlanish bo'lmasa, og'irligimiz mg, tezlanish bo'lsa mg plus ma. Nechchi marta ortdi desam, uni bo'lib ko'ramiz-da, mg plus ma ni mg ga bo'lib ko'ramiz. M la qisqarib ketadi. 9-chi formula. Demak, n barobar 1 plus nima bo'ladi? A taqsim j. Ana shu narsa yuklanish deyiladi. Yuklanish. Ya'ni necha marta og'irligingiz oshib ketdi? Masalan, raketaga o'tirdim. Raketa 90 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan ko'tarilishni boshlandi. Necha bo'ladi yuklanish? Ha? 10. Nima degani 10 yuklanish degani? Mani yer 85 kilogrammli odamni tortgani tortayotgan edi, ha? Endi 850 kilogrammli tortgani tortadi. 10 marta katta kuch bilan tortadi. Odam o'lib qolishi mumkin. Shuning uchun ham kosmonavtlar sinab ko'riladi, qani qancha yuklanishga chidar ekan. Zakovatda shunaqa savol tushgandi. Nima uchun liftlarni tezligi cheklangan? Masalan, 100 qavatli uyga ham sekin chiqadi. Birdan chiqib qo'ysin, kuchli motor qo'ysinlar. O'lib qoladi odam uning ichida. Bo'lmaydi. Tezlanishini oshirib bo'lmaydi ko'p uni. Demak, mana qavariq ko'prikda yuqori nuqtasida, mana bu pastki nuqtasida. Yoki mana jismni arqonga bog'lab aylantirganimizda pastki yoki mana yuqoridagi nuqtalarida a ni v kvadrat taqsim r deb mana bu ko'rinishda ham yozishimiz mumkin taranglikni. Demak, birta jismni ipga bog'lab aylantirsak, qayerda uzilishi mumkin ekan u? Qayerda uziladi desa? Pastda. Nima uchun? Taranglik eng kattada shu yerda mana. Eng katta bo'ladi, dosh bera olmasdan uzilib ketishi mumkin. Ana endi kosmik tezliklar. Eslaringizda bo'lsa, biz jismning uchish uzoqligini yozgandik. Gorizontal o'tilganda SX nima edi? V0 t. Shunday? Mana h balandlikdan o'tib yubordik, mana shunday kelib tushdi ana. SX masofaga V0 tezlik bilan o'tib yubsam, mana shuncha masofaga kelib tushdi. Endi 2V0 bilan o'tsamchi? 2V0 bilan o'tsam nima bo'ladi? 2 marta uzoqroq boradimi? 10 marta katta tezlik bilan ortsam? 10 marta. Endi qanday tezlik bilan ortsam yerdan chiqib ketadi? Bu uchun MA MG ga teng bo'lishi kerak. Tushundingizmi? Ana shu paytda u chiqib ketadi. Kamida-da, eng kamida teng bo'lishi kerak-da. MG bizdan tortib turibdi-ku. Eng kamida MA shunga teng bo'lishi kerak. Endi tenglashtiramiz ana. Demak, MA ni tenglashtiramiz MG ga. Demak, AG ga teng bo'lishi kerak. A ni o'zi V kvadrat taqsim R. Shu yerdan V ni topamiz, qanaqa tezlik bilan o'tishimiz kerak. Yildiz osti GR. Mana shu birinchi kosmik tezlik deyiladi.
İkinci kosmik tezligimiz qanaydı? V2. İldiz ostu 2gr. Bunu çıkarılışı murakkabroq, shu uchun tayyor yoziladi sizlarda. Demak, birinchi kosmik tezlik nima uchun kerak ekan? Ha? Yerni sun'iy yo'ldoshi bo'lib qolishi, yerdan chiqa olmaydi. Mana yer aylanib turadi. Tortish uchun yengib chiqib keta olmaydi. Yerni aylanib turish uchun kerak. Mana shu birinchi kosmik tezlik bo'ladi. Xo'sh, endi qaranglar. Yerni aylanib turishni biz osongina aytayapmiz-da. Bir muraqa tezlik bilan o'tsa, havo bor, qarshilik juda katta, yonib ketishi mumkin-da jismlar. Shuning uchun ko'proq sun'iy yo'ldosh aylanib tursin desa, uni juda balandga olib chiqiladi. 300-400 km balandlikka olib chiqiladi. Hatto hozir studentlar uchrayapti sun'iy yo'ldoshlarni. Aylanib yuribdi minglab sun'iy yo'ldoshlar. Tuqib yuribdi. Demak, mana tepaga uchursak, xash balandlikda chiqsa, agar xash balandlikda bo'lsa, nima bo'ladi? Tortish kuchi mana shunday bo'ladi, to'g'rimi? MA. MA shunga teng bo'ladi. Og'irlik kuchi o'sha balandlikda MG xashga teng. Slaydlaringizda shu joy bormi, qaranglar qani? Bittani shu xashchasi qolib ketibdimi nima slaydda? Topinglar. Ha, 41-chi betda mana bu G emasda bu. Bu H balandlikdagi G. Ana bu G bor-ku. H balandlikdagi G u. Ana o'sha. E'tibor beringlar o'shanga. O'sha G chasi qolib ketibdi. Mana bu qo'yilmagan sizlarga G. Topdingizlarmi 41-chi betda? Ana shu G ga H cha qo'yinglar. Bu mana R plus H o'rganimizda H balandlikdagi G bu. Ana. Ana, sizlarga mana forma chiqqanda mana bu hashchasi yo'q. Yerdagi jiday bo'lib ketganda u. Indeksiyasi bor buni. Hash balandlikda jiy bu. Ana endi hash balandlikdagi jiy mana 4-5 formlarni bir-biriga bo'lib olsak, shunga teng bo'lib qoladimi? Keltirib qo'yamiz o'rniga. Ana bu forma kelib chiqadi bizda ana. 12-chi formula. Demak, hash balandlikda tezlik qanaqa bo'lish kerak ekan sun'iy yo'ldoshda ildiz osti g r kvadrat taqsim r plus h bo'ladi. Mana bu yo'q slaydda sizlarda shuni yozib qo'yinglar, ko'p shunday masala tushyapti-da, kerak bo'ladi bizlarga. O'sha 41-chi betga shuni yozib qo'ysangizlar bo'ladi. Mana shu formula oxirgisini yozib qo'yinglar bo'ladi mana. 12-chi formula yoki mana doskaga yozib qo'ydim. Bo'ldi mı? Endi mana shu birinchi kosmik tezlik, demak g bizda aniq yer uchun yer radiusini bilamiz. Demak taxminan bu 7900 km/s bo'ladi. Ya'ni bir jismni olib o'tavordim, shu yerdan 1 sekundda qarib qo'rg'onga bordi shaharga. Ana shunaqa tezlik. Bo'lsa, o'sha tezlik bilan yerdan chiqib ketish mumkin ekan. Bu jismni massasiga bog'liqmi? Yo'q, bog'liq emas. O 1 kilogrammi, 1000 kilogrammi farqi yo'q uni. Shunday bo'ladi. İkinci kosmik tezlik bundan ildiz osti 2 marta katta bo'ladi, ya'ni 11200 m/s bo'ladi. Bu nima uchun kerak? Bu endi yerni tortish uchun yengib chiqib ketish uchun, ya'ni buni trayektoriyasi parabola bo'ladi. Mana unda aylana bo'ldi, ha? Aylana bo'ldi. Bundan o'sha yerdagi ellips bo'laveradi. İkinci kosmik tezlikka bordiki, parabola bo'lib chiqib ketadi. Yerdan chiqib ketadi, lekin quyosh sistemasidan chiqa olmaydi. Quyosh sistemasidan chiqib ketish uchun 3-chi kosmik tezlik kerak. Buning minimal qiymati 16.7 km/s, maksimali 72.2 km/s, ya'ni qanday uchyapti, qaysi tomonga uchyapti, nimalardan o'tyapti, ko'p narsalarga bog'liq. Demak, quyosh sistemasidan chiqib ketish uchun kerak bo'lgan tezlik. Shunaqa tezlikka insoniyat erishganmi? Eshitganmisizlar? Quyosh sistemasidan bironta kosmik kema chiqib ketganmi? Tashqariga. Chiqib ketgan. Chiqib ketgan, ha. NASA'ning Voyager 1 va Voyager 2 kemalari, ikkita kemasi bor. Quyosh sistemasidan chiqib ketdi, Plutondan ham o'tib ketdi ular. Bu kemalar qachon uchirilgan? Bu kemalar uchirilgan paytda sizlar tug'ilmagan edingizlar.
Manam tug'ilmagan edim. 50 yil bo'lyapti qarib. Bu kemalarni uchirilganiga. Yaqinda chiqib ketdi quyosh sistemasidan. Hali ma'lumot yuboryapti. Qachongacha yuboradi bilmaymiz. Tugab qoladi deganlar, hani energiyasi tugamadi. Energiyasi tugaguncha nimani oldidan o'tsa rasmga tushirib bizga yuboryapti. Yangi narsalar ixtiro qilyapmiz. Plutonni yangi yo'ldoshlari bor ekan bilmasa ekan biz rasmga tushirib yubordi. Ahokazo. Ana shu 3-chi kosmik tezlik. Demak bu quyosh sistemasidan ham yengib chiqib ketdi, mana ko'rdik. 4-chi kosmik tezlik bormi? U ham bor. U endi galaktikani tortish kuchini yengib chiqib ketish uchun kerak bo'ladigan tezlik. Bunaqa tezlikka hali erishganimiz yo'q. Uni chiqib ketish uchun oho, juda ko'p yil kerak. 110, 120 km taqsim sekund ekan u tezlik. Demak, birinchi kosmik tezlikdan agar kichik bo'lsa tezligimiz jism ellips bo'ylab aylanadi, qaytib tushadi yerga. Birinchi kosmik tezlik bo'lsa aylana bo'ylab harakatlanadi. 1 bilan 2 ning orasida bo'lsa ham ellips bo'lib turaveradi. 2 bo'lsa-chi? Parabola bo'ylab chiqib ketadi. 3 bo'lsa-chi? Giperbola bo'lar, chiqib ketadi. Bilasizlar, parabola giperbola bilan. Giperbola bo'lib chiqib ketadi. 4 bo'lsa demak, galaktikani ham tortish kuchini yengib chiqib ketadi. Ana shu asosiy kosmik tezliklar, mana trayektoriyalar, chiqishlarini qaranglar, mana chiqyapti. Ana endi Kepler qonuni. Demak, sun'iy yo'ldoshmi, tabiiy yo'ldoshmi? Mana oy qanaqa yo'ldosh? Tabiiymi, sun'iymi? Tabiiy-da, tabiiy. O'zi sun'iy degan biz olib chiqib qo'yganimiz. Ana Elon Musk chiqarib qo'yapti-ku, mana shular. Farqi yo'q, qaysi bo'lsa, demak, aylanayaptimi? Yerni atrofidan yoki boshqa planeta atrofidan uni demak chiziqli tezligi bor. 2 pi r taqsim t. R degani nima? Ana masalan oy aylanyapti deylik, ana shu orbita radiusi r. A t degani aylanish davri, qanchaga aylanib kelyapti. Demak u aylanib turish uchun aytdik, ikkinchi kosmik tezlikda bo'lishi kerak. Birinchi kosmik tezlikda uchirishi kerak. Ildiz osti gr. Tenglashtiramiz. Kvadratga ko'taramiz. Ana endi g ning o'zini gamma m taqsim r kvadrat desak bo'ladi. R la qisqardi. Demak t kvadrat r kubga proporsional ekan. To'g'rimi? Ildizga olib borsak kvadrat ildizga. Demak t kvadrat ildizda r kubga proporsional bo'ladi. Yoki ikkita holatda yozsak shuni, ikkita radiusda aylanayotgan holatida nima bo'lar ekan? Demak R2 taqsim R1 ning kubi T2 taqsim T1 ning kvadratiga proporsional bo'ladi. To'g'rimi? Nima kerak bu? Qarang. Sizga aytadi. Kosmik kema R1 radiusda aylanayotganda 24 soatda aylanib keldi deydi. R2 undan 2 marta katta radiusda aylansa necha soatda aylanib keladi deydi. Yo, proporsiya qilmaysiz, bu kubi, bu kvadratiku. Proporsiya emas bu. Bu kubi, bu kvadrati. Ko'ryapsizlarmi? Ehtiyot bo'linglar bunga. Oxirgi yil tushdi shundan savol. Shu uchun e'tibor qaratinglar deyapman shunga sizlar. E'tibor beringlar. R1 R2 lar o'sha aylanish radiuslari. Qanaqa radiusda aylanyapti? T1 T2 lar, demak, o'sha trayektoriyani bo'yicha aylanish davrlari. Ana endi geostatsionar orbita eshitganmisizlar shunaqa so'z? Geo nima dedim? Yer, statsionar. Statsionar. To'xtabdi. Muvozanatda. Demak, sun'iy yo'ldosh to'xtabdi. Buxoron tepasida qimirlamayapti. Mana shunaqa bo'lishi uchun deydi. Uni qayerga chiqarib qo'yish kerak deydi. Tushundingizmi? Qani chiqarib qo'yish kerak deydi. Qanday topamiz? Mana bilamiz, masalan, oyni qanaqa radiusda ekanligini bilamiz, u qancha vaqtda aylanib kelayotganini bilamiz. Ikkinchisi, u to'xtab turishi uchun qancha vaqtda aylanib kelish kerak? Ha? 24 soatda? Buxoron tepasida hamisha turish uchun 24 soatda aylanib kelish kerak. Qanaqa radius bilan topamiz? Taxminan 42000 kilometrga chiqarib qo'ysa shunaqa bo'lar ekan. Ana shu geostatsionar orbita bo'ladi, o'tgan yil tushdi. Savol.
ehtiyot bo'linglar. Bilishlaringiz kerak. Birinchi sun'iy yo'ldosh 1957-yilda uchirilgan, bilasizlar, sobiq SSR uchirilgan, ha? Mana birinchisi 83.6 kg ekan. 58 cm diametri, mana kichkinagina narsa bu. Ha, keyin mana 1400 marta aylangan, 60 million kilometr o'tgan, keyinchalik Belka strelkalar uchirilgan, ha? Hayvonlar uchirilgan. Va oxiri 1961-yil 12-aprel kuni 1 marta insoniyat tarixida Yuriy Gagarin nima qilgan? Inson ochiq kosmosga chiqqan. Keyin 1969-yilda Neil Armstrong bilan Edwin Aldrinlar nima qilgan? 1 marta Oyga qadam qo'ygan amerikalik astronavtlar. 3 kishi uchgan bo'lsa, 2 kishi qadam qo'ygan, bittasi asosiy blokda turgan, oyna atrofida aylanib turadigan. Endi uchar degani, buna yerdan borib shuna qo'nadi degani emas-da. Bu juda murakkab tizima. Chiqish kerak, yerni atrofini aylanish kerak, chiqib ketish kerak, borib oyna atrofini aylanish kerak, undan ajralib tushish kerak. Bu juda murakkab, juda katta pul bu narsalar. Juda katta pul. Bitta kostyumi 1 million dollar turadi. Kosmonavtlar skafander. Bu juda katta pul bular. Milliardlab dollar pullar. Ana shu mavzumiz. Endi masala yechamiz xudo xolasa. Charchamadingizlarmi? Ha?